Yeah.
شافر تونچرا کوزن کاماشترسه اگر بلوتلار گلدورا چاقماق چاسه اگر اسم گه تشوهسز اسم تشوه السلام علیکم مناشت بزنی 10 یلی گبله کچنمز گه تشریف بیرگه خورمتلی سنفتار دوستلر سنفتار کزلر خورمتلی سازندر مهمارلر اولا بار شو کچنمزن یشتشته بزرنه خزمتلرنه ایم اگن شو تشریف کمیتان اعزالر دوام دن یلی بیگریم شتوت ایگیت لامز نامیدن همه لینگت وزمز من آداد چیز بلدرامز قمبت دی وقت لین آیم استن شد کچه همزگه تشت بیرگه لینچن کچه همزو آچه دی بیران کلا همزو آز لینگه خویگه ناز این بخلاتن آلب بیم آلال باش دور اینه سازلار تشت بیرشکن لینگه که این برواشتن سوز پوز بیرم کچه همز دوام اترم خواز نابد دی یعنی سازان رای بیرسی مرحمت از بزرگ نیات ما همه یوغلم بر مکتب تو اتورب پارتنر ده یوغل ما که نکیم بیا کاش خشده این کاریات ما بوم آد شان چن بر واشتن سوز بیرون خواهد سوز نوبت نه دلبر خوام بلند شورا جنگ بیرسی مرحمت السلام علیکم حرمتلی سنفتاشلر عزیز مهمانلر من بگن هممز 10 یلیک مکتب بیتیرگنمیز 10 یلیک یوبیلیگی قویگن اکنمیز برچلریزی بو یوبیلی بیلن مبارکباد ایتیشگه روخصت بیرسیلر سیلرده یوبیلی بیلن مبارکباد ایتیب کلگوز حیاتلرینده مستحکم سالق اوزاق عمر اویلوی بخت تیلیمن بختلی بولیلر بچلر Thank you.
yildan 1989-yil Mirzo Ulug'bek nomli maktabni bitirgan 10-B sinfda chiroyli 3-ta juftli bor. Ya'ni 3-ta sinfdoshlarimiz turmush qurishgan. Shularga navbatni berishni boshlasak, birinchi bo'lib demak Zohraxon bilan Rustamjon, marhamat. Hamma narsaga baxt saodat, uzoq umr tilayman. Baxt bo'lsin. Assalomu alaykum aziz sinfdoshlar. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Nima yandir edim hammalaringa baxt saodat tinchlik tilayman. Baxtli Oh!
Demek, birinci kongro. Birinci kongro deganda hammalaring sukutga to'lganlaringning bir sababi, menimcha shu yangigina qurilgan maktab binosida sizlarni ochish shahar bilan kutib olgan bir inson bor. Boshxon opam, biz shu ochish shahar bilan kutib olib, o'sha yerda birinchi sinfni qabul, birinchi B sinfini qabul qilib, keyin agar adashmasak, zorat ta'tirga chiqishlarga to'g'ri kelib qolib, Hayotxon opaga topshirib ketganlar. Shu paytda ehtimol Toshxon opam ham xayolidan o'tmagan bo'lsa kerak, bundan keyin 20 yillardan keyin 10-chi B-sinf 10 yillik yubiley kechasida shu yigit qizlar bilan birga bir davrada o'tiraman degan xayol bo'lmasa kerak. O'sha paytda nima qilib bo'lsa-ki, shu 35 ta harfni o'rgatib, yangi yil arafasida alifbe bayramini o'tkazish taraddudi bilan mana shu alifbe bayramini eslab o'tkazib, bizga harf tanitish, o'qish yozishni o'rgatish ishtiyoq bilan yonib yashagan bo'lsalar ehtimol. Shunday qilib, ruxsatlaring bilan bugungi kechamizning eng hurmatli mehmonlaridan biri bo'lmoq, bizning birinchi o'qituvchimiz, har doim albomlaringizni varaqlaganlaringizda yoki uylaringizdagi portretga qaraganda mening birinchi o'qituvchim portretini ko'rganlaringizda yodlaringizga tushib turgan inson Toshxon opam, Toshxon opamga so'z bersak. Marhamat Toshxon opa, o'zingizni deb so'zlaringizda aytib, o'rtada bir o'yna berasiz. Bundan 20 yildan muqaddam parta cholib turganingizda biz o'yinga tushganmiz, biz o'yinlarimizni ko'rganmiz, endi bugun sizni o'yiningizni ko'ramiz. O'sha paytda bundan keyin hech bir sinfdoshimiz bir xoreografiya bilim yurtini ham tugatgani yo'q, raqs to'garagiga ham qatnashgani yo'q. O'sha o'yinlar o'sha o'yin turibdi, faqat sizni o'yiningizni ko'rmaganmiz xolos. Qarmoq o'qimasimiz. Assalomu alaykum, hurmatli 52-chi o'rta maktabning 89-chi yili bitirgan sobiq o'quvchilari. Biz bundan 10 yil muqaddam butun maktab jamoasi bilan sizlarni qo'llaringizga yetukli attestatni berib, yangi hayotga qadam qo'yishlaringizda oq yo'l tilab qolgan edik. Mana oradan 10 yil vaqt o'tdi. Hammalaring hayotda o'z o'rnilaringizni topib, yaxshi oilani rahbarlari, boshliqlari, shirinlar shakar farzandlarni ota-onalari bo'lib, jamiyatda o'z o'rnilarini topib turibsizlar. Bundan biz mana shu davrani ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Qolaversa mana shu hurmat qilib eslaringizdan chiqarmasdan shu kunga taklif qilganlaringiz uchun kollektivimiz nomidan minnatdorchiligimni bildiraman. Barchaga hamma narsadan boylikdan ham ko'ra, zeb zinnatdan ham ko'ra, yaxshi narsalardan ko'ra sog'lik va salomatlik zarur ekan. Bundan keyin ham hayotda salomat yurib, yanada bundan ham chiroyli yuksalib, yaxshi mavqelarga erishib, halol mehnat qilib, hurmatli, e'tiborli bo'lib, farzandlaringni o'sha turmush o'rtoqlaring bilan birgalikda uylab, joylab, chiroyli bo'lib, qo'sha qarib yurishlaringni tilakdoshimiz. Sog' salomat bo'linglar. Toshxon opa, bizning sinfdoshlarimizga bir arzimasgina sovg'asi bor deb sizga atalgan, shuni qabul qilib olasiz. Marhamat. Sovg'ani Odina xonim topshiradi. Ko'rishib turganimiz uchun sovg'a edi. Now, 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 now
Kecha bo'lganlar o'quvchilarga yo'lchiga. Yana bir o'quvchimiz bor. Birinchi o'quvchimiz xatolar sanavursa bo'ladi. Hayot xonapa. Keyin yana bir o'quvchimiz bor edi, agar ishlasa Shavkat aka. Bu kishini ham taklif qilgandik. Ozgina ishlari bor ekan, ehtimol kelib qolsa ham kerak hozir. Hayot xonapa, so'z navbati sizga, marhamat. Assalomu alaykum. Biz uchun mutabar bo'lgan, hurmatli bo'lgan. Endi o'g'illarim, qizlarimiz ham bo'laveradi. Mana maktabni bitirganlarning ham o'yin bo'pti. Toshxonapamdan keyin sizlarga bergan bilim, tarbiyalarimiz buni ko'rinib turibdi. O'zlaring hayotda o'rinlaringni topib, mamlakatimizga qancha qo'llaringdan kelgancha xizmat qilib turibsizlar ekan. Men hozir hammalaringga qarab juda ham hayajonga tushib qoldim. Chunki o'sha birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfda kichkina-kichkina o'g'ilchalar, qizchalar bo'lib kelardi. Bova kelmadimi? Birlaringizni kelardi, ko'tarolmasdan. Turishi, tanaffuslarda tinchib, yaxshi ovqat, mevasidan yemadingizda sizni yomon ko'rganmizlar. Mana endi rahmat hammalaringga shunchalik ahli hurmatimizni qilib yetishsizlar. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Boshlaring toshdan bo'lsin, organlaring oltin bo'lsin. Bollaringni orzu havasini endi shatta sizga ham xursand bo'ldimu, bitta narsadan ancha xafaroqqa o'xshadi. Sababiki, oilaviy bo'lganlaringizni ham yaxshi bilardim. Ana shu jichcha ekanmiz. Yana safarga xudo xohlasa shunaqa qilamiz. Hammalaring niyatlaringga, degan orzu umidlaringga yetinglar. Allohdan sizlarga omad tilayman. Baxtli yashanglar. Ayol xonapa, xudo xohlasa keyingi safar 15-20 yillik, 30-40 yilliklar bor. Xudo xohlasa hali bu yerga hasta tiyanib kelib ham bizga o'rtada o'ynab berishlaringga to'g'ri keladi. O'sha paytlarda siz aytganda ehtimol oila bilan chiqarmiz. Hozir ayol xonapa sizga ham ozgina sovg'a tayyorlashar ekan. Marhamat, sovg'ani qabul qiling Zuhraxon. Rahmat. Rahmat.
اگر ازش بذارم سعرا تلسمی یا کی گفته گرام الله رو به کمیسیون نقطه است برد شورده یازد بر کاتر گنا خلاص به دو آدم ده مسیا حیات اوزو مرکب کنه بو کنه نور گرانش چون ده کوش تیر توکش مینم توش که توغره کرد دیمک حیات دیگه کنه نور گرانش ده اوزان آز مکب مخصصلر نخوش کن اینه بر مرمزی استوازمز بزنه اونین سنفت بیترشمزده bizni tashkilimaga chiqargan Abdulaziz aka Turg'unovga so'z navbatini beramiz.
marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mening o'quvchilarim, mana bugun to'ylaring muborak bo'lsin. Mana 89-yili o'sha qaldirg'och bo'lib chiqqanlaringdan keyin mana tamangi o'sha maktabda 10 yil o'qib, sizlarni hayotga uzatib, keyin men o'tinki va o'quvchilarni qayerda ko'rishim mumkin deb yurardim. Ba'zi birlarni mayli bo'lilarki ko'rishib turardik, ba'zi birlarni mana bugun 10 yil davomida ko'rishib turibmiz. Men juda xursandmanki, hozir ko'zlarga yosh oyib kelib ketadi. Shunday yigit qizlar, shunday bor ekan yigitlar qizlar deb o'zim tasavvur etaman. Men mana shu 10 yil davomida shu vaqtida o'ynab turib, kecha Dilshodjon shunday yaxshi xabarni aytdi. Kecha o'zim olib bir vaqtdan rasmlaringni ko'rib, buni palonchi deb, pisonchi deb oilamizda muzokara qilib qoldik. Buni palonchini qizi, buni pisonchini bo'ladi. Endi mana shu 10 yil yubileylaring qullo bo'lsin. Oilalaring tinch bo'linglar. Mana shu eng yaxshi kunlardan uzoqlik. Doimo xonadonlaringga to'ylarda, yaxshi kunlarda o'zaro qadamlarni bosib boraveringiz. Ketmoqchi rahmat. Abzat aka, bir arzimas savol taylagan sinfdoshlarimizga shuni qabul qilib olib, keyin o'yiningiz bilan so'zlaringizni ifoda berasiz. Marhamat.
judayam xursand bo'lib ketyapman. Bugun xizmatda juda ko'p mehmonlarimiz kelish kerak. Balki kelishayotgandir. Endi mana bu yerda do'stimiz Murodjon bir qo'shiqni judayam iltimos qilib qoldi. Mana shu do'stimizni talabi. Marhamat. Uchirab turgan gulimsan bodaki bo'lib You're the one.
جفتیک از نخام من شراب دنیا من خامه. دارم سعی میکنم. السلام علیکم مهر دریا قلب آفتاب سپاسدار السلام علیکم عزیز سنفداش دوستلر دیگانه جانلر من بگن هممز چون بیرم چونکه سونگی قنقرادن سوی هممز مستقل حیات که قدم قوید اچرما بولد ترقب کتکنمز دیگر من بگن 10 یل طولبده 10 yildan so'ng hammamiz to'planishib, bitta davraga yig'ilishib, beg'ubor bolalikka, quvnoqlikka qaytib o'tiribmiz. Biz bilan birga bu davrada shunday insonlar o'tirishdiki, bu insonlar bizga oq-qorani, past-balandni, hayotni, yozishni odamlar bilan suhbatlashishni o'rgatishgan insonlar. Bu insonlarni ta'riflashga so'zlarim ojizlik qiladi. Bu insonlar shunday insonlarki, o'z mehrlarini farzandlariga, biz bolalarga va murg'ak qalblarga beradi. O'zimga shuni aytib o'tishni lozim deb topdim. Matxonni olib qo'ydi. Qolganlarga hammalaringga sog'liq tilayman. Sog' bo'linglar. Ustozlarimiz ko'zlariga nur, qalblariga yana ham yoshlik. Bolalarga, kichkintoylarga ta'lim berishdek mashaqqatli ishlarida muvaffaqiyatlar tilayman. Aziz sinfdosh do'stlar, dugonalarimga hayot so'qmoqlaridek murakkab ishda katta oqimga qo'shilishdek buyuk ishda muvaffaqiyatlar, zafarlar, mustahkam iroda tilayman. Tashkilotchilarga hammalaringga rahmat. Xodandalarga ham rahmat. I'm sorry.
پاردلرگه اوینده رستم جامل زهره خانم برگه مرخمت آدم برادر بکنیم ده السلام علیکم منشه یکه توپلنگه سنفتاش لر استاز لر مناشو بگنگی مناشو اوترشنی سببسی مشتی اوترگن 79 یل مکتب که گرگن بسنده اوکوچی داره بونی مشتی یقیب شجلالی اوترش خلیش تشکه گن بیتا تشکیل آتیسی بار بیان بوسن ترسن علیب خبیب ادن خبیب ادن بیتا اونیزدن تورین اونیزدن تورین باش بوله که بیتا قرسی چالیلی شو بوله شو بوله ایاغن تایدن چیز چون چنده سن یاس بوله بر روشن هم چون گردیم چالیده الویم قدشی یرگه کم یخش نیتنه که یمسه نیتی که یتسن کمی رما آف کلیم من ایده من روشن بیده آرکاسی دن انگلرمز، آقایلرمز که منصور اکم، حسان بای، عادل اکم انا انگلرمز هم بار عادل اکم، عادل اکم خیلی بوسن 30 yili bo'lsin. Televizorlarda ko'rsatishyapti, 40 yillardan ko'rsatishyapti. Asha 50 yil, 60 yil, 100 yil ham bo'lsin. Yo'g'ida 100 yilgacha biz birinchi o'tirishimiz Hasanda kelib tasvirga chiqdi. Odla aka. Odla aka nima qilib qolib qolmang. Hammalaringizga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Rahbar shirasizlaringiz uchun endi so'zlaringizni hali men aytgan ikki juftlik, ya'ni 4 kishi o'yinlarni bilan sifatlab berasan, marhamat. Maestro muzika. Thank you.
سلطاشمز بار خب بودن درس نالیم مرخمه سیزگه هم ده سلطان بیگه مرخمه که لهم وزلاین در سوزلاین ایتر سوزلاین سپاس خرقاسده شوی ورطبه بروینه بیرسده مرخمه اوپی davra yig'ilgan aziz mehmonlar, sinfdoshlar, qizlar, o'g'illar, domlalar. Avvalo mana shu bizni shu yig'ilishga o'zlaringizni hurmatli vaqtlaringizni ajratib kelganlaringiz uchun rahmat, katta rahmat. Mana shu bugun shu do'stlarni mana shu yig'ilishga shunchalik xursandchilik qilib o'tirib bizga mana katta rahmat avvalo hammalaringizga. Kelganlaringizga rahmat. اولا همه خاندان در تشلی بوسن، خرچنچلی بوسن، تویلر بوسن، تویلر در بار بوسن، دیگرلر این چون همه خوب رنگم، سنو داشتلر hurmatli o'qituvchilarimiz, mashakka qimmatli vaqtlaringni ayamasdan kelganlaringga rahmat. Oilalaringiz bilan tinch bo'linglar, ishlari bilan. Hammalarga uzoq umr, sihat-salomatlik tilayman.